buyuk yozuvchidan nafaqat buyuk asarlar, balki u yaratgan bog', yozuvchi yashagan uy hamda o'z qo'li bilan bunyod etgan mana bu shiypon ham qolgan. Hozir bu yerda Abdulla Qodiriy nomidagi uy muzeyi tashkil etilgan. Bizga Qodiriyning nabiralari Xondamir Qodiriy hamrohlik qilyaptilar. Assalomu alaykum Xondamir aka. Bizni qabul qilganingiz uchun katta rahmat. Va alaykum assalom. Xush kelibsizlar. Mana bu yerda mana shu hovlida Abdulla Qodiriy yashab o'tganlar. U kishining bu yerda 2 gektarlikcha hovlilari bo'lgan. Mana shu hovlini hozir biz iloji boricha muzeyga aylantirdik. Muzeyni kirishingiz bilan shu yerda bir ekspozitsiya qilganmiz. Bu o'tgan kunlar kitobidan bitta lavha. Yusupbek Hojining hovlisiga Mirzakarim Qudor, Oftoboyim Kumush kelishadi Marg'ilondan Toshkentga. Ana shu lavhani biz shu yerda yaratganmiz. Shu Qo'qon aravani tashkil qildik. Mana bu yerda Otabeyni o'sha savdo bilan sandig'i, yurgandagi sandig'ini olib kelib qo'ydik. Mana shu butun bir ansamblni mana shu o'tgan kunlar lavhasidan olib yaratdik. Bu ham bir o'ziga yarasha bir taassurot qoldiradigan narsa. Endi ichkarida yozuvchidan qolgan yodgorlik ashyolar ham bor, shunday emasmi? Bu yerda u kishini butun narsalarini saqlaganmiz, anjomlarini. Bu tomoni, bu hovlini bu tomoni tashqari hovl deyiladi. Ichkari hovl nari tomonda. Bu yerda oilasi bilan yashaganlar, bu yerda u kishi mehmonlarni qabul qilganlar. Hozir marhamat, tomosha qilamiz. Bu joyga juda ham ko'p odamlar kelgan o'sha paytda. Shu davr ziyolilari, oddiy odamlar ham ko'p kelgan bu yerga. Mana shu yerda u kishini qabulxonalar bo'lgan, ijodxonalari. Marhamat, mana shu muzeyga kiring. Rahmat. Bu sandal bo'lganda, o'sha davrda. Bu kishining ijodxonalari, mana sandal deb so'rayapsiz, bu sandal ham o'zlarining xususiy sandallari, o'zlari shaxsan. Mana shu sandalda o'tirib ijod qilganlar kishi. Ustidagi mana gardish patnisi ham, ustidagi lampa ham kishilarniki. O'zlariga tegishli. O'zlariniki, o'zlariga tegishli bu. Bu xona o'sha davrda qanday qurilgan bo'lsa, 1928-yilda xuddi shuni saqlab qolganmiz. Bu yerda u kishidan qolgan ba'zi bir anjomlar bor. Mana bu chinni idishlar, Xitoy ko'ralari, laganlar shu saqlanib qolgan. Yana bu yerda mana o'zlarining shaxsiy kiyimlari. Bu chopon ham o'zlariniki bo'lgan. Chopon ham o'zlariniki. Mana bu yerdagi shimlari ham, ko'ynaklari ham o'zlarining ko'ynaklari bo'lib. Bu yerda xonani shu bilan qadrliki, o'sha yer davrda hamma ziyolilar mana shu yerda o'tirishgan. Qishda sandalda o'tirishgan, yozda tepada o'tirishgan. Adabiy suhbatlar bo'lgan. Adabiy suhbatlar, ijtimoiy siyosiy suhbatlar mana shu yerda bo'lgan. Cho'lpon, Fitrat, Usmon Nosirlar, Elbek, G'oz Yunus, G'ulom Zafariylar va boshqa-boshqa. Undan tashqari bu yerda rus yozuvchilari ham kelishgan. O'sha Aleksey Tolstoy, Balivanov, Yudaxinlar bu uyni juda ham bu hovlini juda katta mehmonlari bo'lishgan. Bu yer shunisi bilan qadrli. O'sha davr san'atkorlari ham juda ko'p kelishgan ekan. O'sha otam haqida kitobida yozilishicha juda ko'p san'atkorlar bo'lgan. Chunki bu yer mashhurligi shundan iborat bo'lganki, shu bog'ning o'rtasida mana shu imorat bo'lgan. Bu nari imorat bilan bu imorat, lekin atroflari juda katta bog' bo'lgan. Bog' bo'lganda ham o'sha paytda haligi jannatga o'xshagan bir bog' qilgan ekanlar u kishi. Endi mana bu ayollar kiyimi. Bu kimniki? Bu ayollarni kiyimini endi topdik. Mana paranji. O'sha davrga tegishli. O'sha davrga tegishli. Bular 100 yildan ortiq bo'lgan tikilganiga. Bu yerda paranji ham, romonlari ham, ichidagi ko'ynaklari ham bular 100 yildan ortiq ilgari tikilgan bular. Shularni ayollarni libosi sifatida bir namuna qilib olib kelib qo'ydik. Lekin bu kiyimlar o'zlariniki, xususiy. Shaxsiy o'zlarini kiyimlari. Haykal ishlangan 2019-yilda shu buvaga bag'ishlab, u kishiga bag'ishlab bir ajoyib bir haykal yasadik. Bir holatda qo'llarida kitob ushlagan va mana bu yerda o'rindiqda o'tirgan holatlarni juda bir go'zal holda. Ayniqsa ko'pchilik tomoshabinlarni hayratga soladigani buvani o'ziga juda o'xshatib ishlangan bu haykal. Hozir shu yozuvchini fikrlaridan keyin boshqa adabiyotshunos, o'zimiz adabiyotshunoslardan, chet el adabiyotshunoslaridan iqtiboslar keltirib yozganmiz. Yozuvchi.
Bu darvoza, qanaqa darvoza? Bu darvoza o'zlarinikimi, haqiqiy o'zlarining darvozalari. Mana shu hovlini kirish qismida o'sha yerda turgan bu darvoza. O'sha shu saqlaganmiz shu darvozani. Bu ichkari hovli bo'lgan bu tomonlari. Bu yo tomonlar hammasi ichkari hovli bo'lgan. Mana shu yerda 2 qavatli uy qurganlar. Bu ham 1928-yilda qurilgan. Ikkalasi baravar. Bu yerda oilasi bilan u kishi yashagan. O'sha paytda qanday bo'lsa shuni saqladik. Mana bu uyga bu yerdan kiriladi. Mana bemalol bu yerda u kishi oilasi bilan yashaganlar. Marhamat. Bu xonada u kishi oilasi bilan yashagan. U kishi mana shu davrda qolgan bir foto surat bor. O kişinin 5 farzandı bugün, 2 oğul, 3 kız ve onaları, ayolları surat düşürgen, bir de foto saklanıp koyuyor. Bana şunu, şu yüzde saklayalımız biz. Bu uyda bana, işte 1928 yılda, 29 yılda kanda kurulgen bize, şunu da saklanıyor bu uyu. Hiç nesi uzgartılmadı. Bu yerde, işte buğamız geteşli, asbab ancamla, ürozlar, asbablar saklanadı bu yerde. Bu yerde bana şikaflar, bu yerde sandıklar var, bana bu yerde o kişinin şahsi arxiv saqlaydigan temir sandiqlari o'sha mashhur ko'p gapiriladi bu to'g'risida ham. Mana bu yerda mana o'sha davri yog'och ustalari Sulaymon Xo'jaga degan kishi bo'lgan. O'sha kishining qo'li bilan yasalgan, buvaga sovg'a qilgan mana shu tumba ham. Mana bu yerda yana bir qadrli narsalardan bittasi u kishining kiyimlari. O'zlarining shaxsiy kiyimlari mana bu yerda, ko'ylaklari, palto, mana bu yerda esa kasm shimlari saqlangan. Suratda taxmonda ko'rpalar turibdi. O'sha ko'rpalar mana bu yerda hozir mana saqlangan. Ko'rpalarni ham saqlashgan. Onalarimiz shuni avaylab, asrab, kuya churmasdan, urintirmasdan saqlashgan. Mana uni ham muzeyda saqlayapmiz hozir. Bu yerda mana ayollari, rahbarlisi buni suratlari turibdi. U kishini, u kishidan qolgan bir qadrli narsa bor bu yerda. O'sha kelinlik davrida kelinlik paytlarida bu o'zlari bilan birga olib kelgan seplari bor. Mana shu tosh oyna, mana o'sha saqlanadi o'sha. Demak, u kishi 16 yilda uylangan bo'lsalar, mana shu 1916 yildan beri saqlanadi shu oyna. Yana o'zlari bilan olib kelgan mana bu yerda sandiqlari. Rahbar buvini sandiqlarini ham saqlaganmiz. Mana u kishidan qolgan bir yodgorliklar qolgan shuni. Shuni avaylab asrab mana shu uyga qo'yganmiz. Ana shu yerda u kishi oilasi bilan yashagan, qishda bu yerda tepada yana uy bor, u yerda yozda o'tirilgan. Endi Xondamir aka, bu aynan mana shu xona eng mudhish hodisaga ham guvoh bo'lgani haqida aytiladi. Ya'ni yozuvchi 1937-yil 31-dekabrda aynan mana shu yerdan olib chiqib ketilgan, shunday emasmi? Mana shu bilan bir mudhish fojiali xotira qolgan bu uyda. Albatta bu uyga hazin bir, mag'zun bir xotiralar ham qolgan bu uyda. Shuning uchun bu yerga o'ylab qadam bosamiz. Josiyat onani maxsus uylari bu alohida u kishiga uy solib bergan ekan, solingan ekan. U kishi shu yerda yashagan ekanlar. Bu yerdagi asbob anjomlar ham o'sha davrdan qolgan. Mana bu yerda sandal kursi, mana gardish patnis, mana bu gilamlar ham, mana bu qurol dasturxonlar ham, qurol gilam. Bu ham o'sha davrdan saqlanib qolgan. Tepalari mana vasa juft qilib ishlangan. Mana bular hammasi o'sha davrga xos bo'lgan. Josiyat onaga taalluqli bo'lgan narsalar bular. Qanday bo'lsa shunda saqlaganmiz bu yerni ham. Hatto mana bu tokchalar ham shu davrdan qolgan tokchalar.
شو تاکسلانیم شو بزمستن شو سخلادی بولم شکب سلا من بوینیم اوزگی خاص بر کورنشلار بار بیرده اساسا یازده اوترگه بو خانده یازده اوترگه درزلان آچ قویلسه با خواه بر شابداری جای بود من بیرده که اسباب انجام لیم خود شه بو ادن خوریم من بیرده چند اسباب لهم خطوی دانب کلینگیم بنا سلا هم مثلا اوشی دورده خنده ساقلگیم بسه قرلگیم بسه شونده ساقلی بسه بیارده برام بر نسان اوزگرتر مدیک حتی رام لاریم ایشی لاریم برام بر مخانیم اوزگرتر مدیک بیارده اوشی دورده خواست منه بوان اوزلان شخصی شلتکن شکف لاره منه بو صندق لیم یوزی لی صندق لی ایدش لی منه بیارده منه بو زنگر ماشین هست بار منه زنگر ماشین هست گم حاضر 200 یل گیاقم بود بود شد اشلنگانی که آزه اوزلرگه تیگشلی یعنی؟ اوزلرگه تیگشلی یعنی من او قدسه بوی بیرده علی ماشینانه اسبابان جاملار تورده ایپلارانه بوی تامان دیم خونه بار بیرده هم شو بوگه تارقلی بوگه نسان سقلی گمزه من بیرده ستول داره بوان شخصی اوزلرنه نسل داره بو ستول هم خطای دن کلترلگه ارکست یاز بوید خطای مالد یاز بویلگه من بیرده کروات لاره بار منه وزلان شخصی بیاید چین اسباب لاره وزلان من بیاید یوغاشتن اشلنگان اسباب لار بله نارن کسل لار بله اختراین چین کسل لار دارم من بیاید کروات لاره من بیاید گلم لاره بار وزلان شخصی گلم لار دیوار گوسل گیا من حتی بیاید شو آتام اوترگان یوغاشتی بالا لیپایتی که درس کل اوترگان ستول لاره ستولیم باره گه ستول بزرگ پیت کن لیکن ستول سخلا پاگم بذه وتر درس تیلگانه کل شونده من شو وزگی خاص بر خانه بیم بطمان آش خانه شکل لیم؟ بطمان آش خانه بطمان لاره خجالی خانه لاره بگم بیرده تندر خانه لاره بگم من بیرده تندر را من بیرده کچر دیگ بزه بیرده خامم اوندن یاقده آت خانه مال خانه لاره بگم بیرده بطمان ده دان خانه لاره بگم و شونده ای بارد خانه لی بگم کرب کرش شده همون که حاضر من آت خانه لی سقلنگه هم از خامام هم سقلنگه حاضر تصور بار شده بار خاقده تصور بار گلزی بار خان منم بو حاضر تنش بشخده که خوله بلن به جده هم کتا خوله ایلاج باری چه اوش قادری یشگن دورده گه بتون روح نه اسباب انجام لاره با همه کورنش لاره با همه روحی خالت لاره با همه منشونه سقلش که حرکت قلی اپس سخلب کلی اپس برای شونه سانه بو جاینم اسرشتن موزی قلشتن مقصدم از کلیجیک اولاد که قلدرش کلیجیک اولاد بلسن بز زاعت بابالارمز قنقه یشگن اوتمشی قنده کرگن و اوش دورده اوزلارن یشه اوتکن دورده قنده یششگن و کلیجیک چون نمه قلدرشگن بوله انا شونه بز حاضرگی اولادلارمز که منا شونه یک قدش امکانه بار چه البته بو تاریخ بو درس بو موزیلر بو درس بو کلیجک تعمللوچه جدی هم گزل بر مسکن بو واسطه بو شونی چون تماشه بله کلیسن کورسن ارگانسن شو یردن بر خلاصه آلیب کتیسن نیتمز منه شون